Assalomu alaykum. Tesla elektromobili sotiladi. S model 2017-yil ishlab chiqarilgan. Yangi avtosalonda turibdi. Narxi $72,000 aytilyapti. Xo'p, bitta zaryadka bilan 351 km yo'l yuradi. Rastamoshka bo'lgan. Pulni sanaysiz, olib ketaverasiz, hech qanaqa muammosi yo'q. Yangi elektromobil. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 886-22-43. Highways to my shadow, turns to sun rays and I...